assalomu alaykum aziz tomoshabinlari men sizlar bilan amullohhamullayev bugun yana blogimda ko'rishib turganim yada xursandman bugun bizda yigirma beshinchi fevral juda sovuq bugun minus olti gradus kechahamdk na bugun minus olti gradusga tushdik xudo xohlasa ertaga bugun kechqurun ertaga kunduz sovuq kutilyapti xudo xohlasa undan keyin sekin sisishni boshlaydi inshaolloh hozir juda hamm suvlar muzlagan juda sovuq shamol bo'lyapti shu sababli sal sovuq tuyulyaptihk bugun men sizlarga shu vaqtni boshqarish haqida biroz gapirib bermoqchiman ya'ni time management deyishadi bizga shuni o'rgatishganda. shuni chunki juda ko'p blogerlarda shaxsan o'zimda ham shu vaqtda muammo bo'ladi sababi bir nima ish qilaman deysizku lekin o'sha qilganingizcha ancha vaqt yo'qotib qo'yasizda keyin boshqa ish qilganinizcha yana vaqt yo'qotgani sababli vaqtz qiladigan ishingiz ezk shu sababdan ko'p muammo bo'ladigan narsa shu shuning uchun bizga o'rgatishgan vaqtni qanday qilib boshqarish qanaqa qilib oldizga maqsad qo'yish smart sp deganlari bor shunaqa narsalar mana shular haqida biroz gapirib bermoqchiman bir kursdoshimiz abdulbos eshitgan s biladi shu bola bizga trello degan prilojeniyani o'rgatgan shuni opisaniyaga manzilni tashlab qo'yaman xudo xohlasa tortib o'rnatib ko'ring xudo xohlasa agar imkon qilsa kechgachas mana shu vlog kanalimda sizlarga obzoрni chiqarib bermoqchiman shu kanalni shu programmani rlojeни unda ham bemalol vaqtingizni bir kunlik vaqtingizni kiritasiz va o'shani bemalol boshqarishingiz mumkin ya'ni vaqtni boshqarish deganda masalan maktab o'quvchilari bir kunlik darsini oabedgachalik hamma darsini kiritilgan bo'ladi har soatmi soat o'sha darsni o'tib boradi siz ham mana shu darajaga yetkazib chiqolsangiz vaqtingizni tejashdi ham unumli bo'ladi ham vaqtni bemalol boshqara olasiz o'zingizni hamma qiladigan ishlaringizni bemalol bir chekkadan boshqarib borasiz bugungi xudo xohlasa shu trillo shu kanalimga xudo xohlasa qo'yaman Abzorni qanday qilib ishlatish qanday qilib vaqtlar qo'yishni kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar xudo xolasa ertaga i yana ertalabda ko'rishamiz nasib qilsa hammaga sog'lik omonlik tilab kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar